Ma'rifat Yunusova Pop tumanidagi 67 maktabda adabiyot fanidan o'quvchilarga saboq beradi. Pandemiyaning salbiy tomonlari bo'lgani kabi ko'p sohalarda yangiliklar, innovatsiyalarni joriy etilishiga sabab bo'ldi deydi. U bu borada o'quvchilar va ota-onalar va o'qituvchilarni muntazam kuzatuvi, ma'lumot almashuvi vositasi sifatida kundalik komni afzalliklarini o'z faoliyatida sezdi. Pop rayoni tumanimizda kundalik tizimiga 12 maktab ulangan bo'lsa, bizning 67 umumta'lim maktabi shu kundalik tizimiga ulanishda birinchilardan bo'ldi. Dars jarayonida vaqtni tejash imkonini berdi. Ota-onalarda bolalarni o'z farzandlarini nazorat qilish hamda bizni qog'ozbozlikni oldini olish hamda keng ishlash imkoniyatini yaratib berdi. Bugun Ma'rifat Yunusova faoliyat olib borayotgan umumta'lim maktabida 1 million o'zbek dasturchilari loyihasi doirasida viloyat xalq ta'limi boshqarmasining o'quv metodik seminari bo'lib o'tdi va dastlab ishtirokchilar maktabda axborot texnologiyalaridan samarali foydalanish to'g'risida tanishdilar. 9-chi maktabning informatika o'qituvchisining ta'kidlashicha, bugun boshqa fanlarga qaraganda informatika o'qituvchisi o'quvchilardan kompyuter va axborot texnologiyalari bo'yicha bilim va tajribada bir qadam oldinda yurishi lozim deydi. Chunki bugun ko'p maktablar, balki xonadonlar ham internet tarmog'iga ulangan, undan samarali foydalanishni boshlagan bola kompyuterda ko'p yangiliklarni yaratishi mumkin. Hozirgi jadallik bilan rivojlanib ketayotgan shu asrda boladan bir qadam oldinga chiqa olmasangiz qolib ketasiz. Uyalasiz, chunki bular sizdan boshqa ma'lumot yig'ib sizni pantda qoldiradi. Android degan sinf xonasi bo'lsa, yarmiga yetkazdan sizni rag'batlantiruvchi birinchi sertifikat beradi. Haligi sertifikatni o'zim olgan kuni nomi qilolmay chiqqanman. Xuddi bir Amerikani bir ta oliygohini bitirganda ham. Ikkita o'quvchimizni telefoniga solamiz, ikkita toshka dasturpa qilib tarqatamiz, to'xtab qolmaymiz. Bizning maktabga toshka dasturpa qarang, nima uchun ochib berasiz? Demak, internet yaxshi ishlamaydi. Bolalarimizning mahsulotini ko'rishim kerak-da. Bolalar ko'zimni oldida bajarish kerak. Kelajakning bo'lajak dasturchilari va ular yaratayotgan loyihalar, tanlovlar g'oliblari bilan ham tanishdik. Biz hozir kelishib, shu o'qituvchimiz bilan birgalikda million dasturchi loyihasi bo'yicha ishladik. Hozirda o'zimizda 120 dan ortiq o'quvchi million dasturchida qatnashdi va o'zimni PHP dasturlash tilida o'zim maxsus yaratilgan kodlarim mavjud. O'quvchilarni shu dasturchilikka kirishi, IT bo'yicha kirishib ga yordam beradigan Telegramda bot yaratdim. Xohlasam bir kunda 5-10 ta yaratsam bo'ladi, lekin kamdan kam yarataman, sifatli yarataman. Ko'p bot yaratib tashlamayman. Sifatli, hammaga kerakli bot yarataman. Mana hozir O'zbek 1 million O'zbek dasturchilari loyihasida front-end yo'nalishda o'qiyapman va hozir HTML asoslari va JavaScriptdan o'tib oldim. Hozir mana JavaScriptga keldim endi. Shuningdek, seminarda 67-chi maktabning informatika o'qituvchisining 1 million dasturchi loyihasida taqdimoti ham bo'lib o'tdi. Umid Qo'shoqov, Xusniddin Hamidov, Zamon informatsion dasturchi Namangandan.